Bugungi videoda nomini o'zingizlar ko'rdinglar. Turkiyada juda ham qatta red bo'lyapti. Ha, haqiqatan red bo'lyapti. 5, 6 yoki 7 oy oldin video qilganman. Aynan bu mavzuda video qilganmanki, Turkiyada red bo'layotgan bo'lsa ham Ankarada bo'lmayapti yoki Ankarada tinch, do'stlar. Hozir to'g'risini aytaman. Ankara ham xavfli. Instagramdan SMS yozishdi. Aka, bizi bir 20 30 tamiz va bizi Melisa polis, ya'ni bu yerda Melisani polis dedi. Polis ushlab ketdi. Hozir 20 tamiz. Kimga murojaat qilaylik va nima deylik? Va kimdan madad so'raylik deydi. Men ularga shunday dedim. Hammalar tengma-teng duoga qo'l ochib, Allohdan yordam so'raylar dedim. Agar polis ushlagan bo'lsa, o'sha O'zbekistonga bilet olishga majbursiz. O'zbekistonga bilet o'sha yerda turib olasiz yoki oldirasiz va O'zbekistonga majbur jo'natiladi. Ya'ni qo'yib olishi juda ham kamdan-kam kuzatilgan. Kuzatilgan, lekin juda ham kamdan-kam hollarda. Agar siz Turkiyada kuchli tanishingiz bo'lsa yoki balobatlar pora-mora berib ana qiladigan bo'lsalar bilmadim-u, lekin bo'sh-bo'sh sizni qo'yib olmaydi. Xo'p, nimaga red bo'lyapti deydigan bo'lsanglar, o'zingizlar ko'rdinglar. Bizga dokumentlarni yoki boshqa narsalarni juda ham yengillashtirib qo'ydi va o'shanga javoban hamma dokument qilsin degan majburiyatni ilib qo'ydi. Turkiyada shunaqa narsa borki, hamma yo'q, ya'ni hamma narsa Turkiyaga pul to'lash kerak. Ya'ni davlatga pul to'lash kerak, davlat pul topish kerak hamma narsadan. O'shaning uchun ya'ni yabanchilardan ham bizdan ham qasdur miqdorda pul olish maqsadida shu narsani yo'lga qo'ydi. Ya'ni ham qattiqroq qilib qo'ydi. Istanbulda ham hamma yerda polislar insonlarni quvlagan, insonlardan pul olgan, ya'ni qamab deport qilmoqchi bo'lgan. Xullas juda ham bir kashmar bo'lyapti. O'zbekistonning Ankarada ham hozir juda qattiq tekshiruv bo'lyapti. Har qadamda polis bor. Agar dokumentinglar bo'lmasa iloji bo'lsa ko'chalarda kamroq aylaninglar. Ekstrat bo'lganlar o'zingizlarga foyda. Bu videoda oxirida bir video qo'yib beraman. Aynan o'sha yabanchilar, faqatgina o'zbeklar emas. Yabanchilarni polislar quvlayotgani, o'sha ushlab birin-ketin nima deydi? Go'ch idorasiga tashlayotgani haqida qisqagina video qo'yib beraman. Ya'ni do'stlar, iloji boricha ehtiyot bo'lganinglar yaxshi. Hozir dokumentsiz yurish juda ham xavfli. Faqatgina Turkiyada emas, Rossiyada ham bu muammo bo'lyapti. Iloji boricha ehtiyot bo'lganinglar yaxshi. Qayerda bo'lishinglardan qat'iy nazar. Bu video juda ham qisqa bo'ldi. Sizlar bilan ko'rishguncha xayr deb qolaman do'stlar. Yaxshi-yaxshi kunlarda ko'rishish, didor nasib qilsin. Yo'g'e? Yaxshi-yaxshi kunlarda didor ko'rishish nasib ro'zi aylasin deb men Muhammadjon Madiyev.